Assalomu alaykum futbol ishqibozlari. Bugungi videomizda siz bilan Ronaldoning terma jamoada 100 gollik marrani zabt etgani va jahon rekordiga 8 gol qolgani, Messi va Coutinho'ning guruh mashhurlariga qo'shilgani, keyin esa Samuel Eto'ning Barcelona haqida bildirgan fikrlarini va boshqa qaynoq xabarlarni sizlarga taqdim etamiz. Demak, mahkamroq o'rnashib oling. 15 soniyalik reklamadan so'ng biz videorolikni boshlaymiz. Kuniga uyda o'tirgan holda 2000-3000 rubl topishni istaysizmi? Unda siz kommentariyadagi Silkor Kali Foot65 promokodini yozib ro'yxatdan o'ting va bonuslarga ega bo'ling va hozirning o'zida pul ishlashni boshlang. Agar ro'yxatdan o'tishga tushunmasangiz, menga Telegramdan bog'laning. Hammasini o'zim tushuntirib beraman. Unda biz xabarlarga o'tsak. Brescia yarim himoyachisi Sandro Tonali chorshanba kuni ertalab tibbiy ko'rikdan o'tadi va Milan bilan shartnoma imzolaydi. Bu haqda Tutto Mercato Web va Sport Italia nashrlari xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, Rossoneri 20 yoshli futbolchini dastlab 10 million euro evaziga ijaraga olib, kelasi mavsumda 15 million euroga sotib oladi. Shuningdek, yangi Pirloning keyingi transferidan brescialiklar yana 10 million euro miqdorida bonus olishi ko'zda tutiladi. Eslatib o'tamiz, Milan Sandro uchun kurashda Inter, Juventus, Barcelona va PSG'ni ortda qoldirdi. Jumladan, kataloniyaliklar futbolchi uchun 60 million euro taklif qilishgan edi. Tonali mavsum 2019-2020 A seriya doirasida 23 oyda maydonga tushib, 7 gol urdi va 5 golga uzatma berdi. Uning Brescia bilan shartnomasi 2022 yilning yoziga qadar tuzilgan. Lyon klubi hujumchisi Memphis Depay Barcelona safiga o'tishga rozi bo'ldi. Niderlandiyalik o'yinchi shaxsiy shartnoma borasida ko'k onoranglar bilan kelishuvga erishdi. Endi klublar o'zaro transfer summasini kelishib olishlari kerak. Hozirda muzokaralar davom etmoqda. Bu haqda italiyalik jurnalist Fabrizio Romano xabar tarqatdi. Depay o'tgan mavsumda Lyon safida 22 oyunda maydonga tushib, 15 gol urdi. Yangi mavsumni u Dijon darvozasiga 3 gol urish bilan boshladi. Barcelona yangi mavsumga tayyorgarlikni davom ettirmoqda. Kataloniyaliklar chorshanba kuniga belgilangan 3 mashg'ulotdan dastlabkisini o'tkazishdi. Klub matbuot xizmati bergan xabarga ko'ra, shu paytgacha individual tarzda mashg'ulotda ishtirok etib kelgan Messi va Filippo Coutinho umumiy guruh safida mashqlarni bajarishdi. Italiya matbuotining xabariga ko'ra, Paolo Dybala Juventus bilan yangi shartnoma imzolashga yaqin turibdi. Tez orada futbolchining agenti va klub sport direktori Fabio Paratici uchrashadi va yakuniy muzokaralarni olib borishadi. Ma'lumotlarga ko'ra, Dybala yangi shartnomaga ko'ra bonuslarsiz 10 million euro maosh oladi. Ispaniya matbuotining xabariga ko'ra, Barcelona Manchester City'ga himoyachi Eric Garcia borasida rasmiy taklif yubordi. Barcelona 19 yoshli himoyachi uchun 8 million euro taklif qilgan, biroq shaharliklar bu taklifni rad etdi. Manchesterliklar Ericni 40 million euroga baholamoqda. Eslatib o'tamiz, Garcia'ning shaharliklar bilan shartnomasi keyingi yil yakuniga yetadi. Avvalroq u yangi shartnoma imzolashni xohlamayotgani haqida xabarlar tarqalgandi. Uruguaylik hujumchi Luis Suarez Turinning Juventus klubiga o'tadi. Turinliklar Barcelona bilan kelishuvga erishdi. Bu haqda Italiya matbuoti yozmoqda. Ta'kidlab o'tamiz, Barsa Suarezning Italiyadagi muvaffaqiyatiga qarab jiddiy bonuslarga ega bo'ladi. Ma'lumot uchun keksa sinyoralar Suarez uchun kurashda PSG va Ajaxni ortda qoldirdi. Portugaliya terma jamoasi hujumchisi Cristiano Ronaldo Millatlar Ligasi doirasida Shvetsiyaga qarshi bo'lib o'tgan o'yin borasida o'z fikrini bildirib o'tdi. Eslatib o'tamiz, Juventus forvardi kechagi uchrashuvda 2 gol muallifiga aylanib, terma jamoadagi gollari sonini 101 taga yetkazib oldi. Bu g'alabadan juda xursandman. Shuningdek, terma jamoa safidagi 100 va 101 gollar meni albatta quvontiradi. Kelajakni faqat Xudo biladi. Yosh futbolchilarim birga o'ynashdan mamnunman. Bunday lahzalardan ham individual, ham jamoaviy jihatdan zavqlanyapman. Oyoq barmog'imda muammo paydo bo'lganda keyingi o'yingacha sog'ayishimga ishonardim. Ushbu o'yinchilar, murabbiylar va xodimlar bilan bir jamoada ekanimdan xursandman. Bizda yaxshi jamoa yig'ilgan, ammo almashtirib bo'lmas futbolchi bo'lmaydi. 100lik marrani zabt etganimdan xursandman. Endi oldinda jahon rekordi 109 ta gol kutib turibdi. Bosqichma-bosqich oldinga intilamiz. Men rekordlar uchun mukkasidan ketganman. Ular tabiiy yo'l bilan keladi, deydi Ronaldo. Barcelonaning kameralik sobiq hujumchisi Samuel Eto kataloniyaliklar haqida fikr bildirdi. Barcelona yangi mavsumda chempionlik uchun kurash olib boradi. Shuningdek, yuragimning eng tubidan joy olgan Mallorca klubi ham yuqori saviyalik klubga aylanishini xohlayman. Messi men uchun tutungan farzand. Uning jamoada qolganda xursandman. Yangi mavsumda raqobatbardosh jamoa tuzish uchun Barselonaga uning saviyasiga mos futbolchilar kerak. Ularga klubning falsafasini tushunadigan futbolchilar kerak. Sergio Busquets ham tezroq o'z o'yinini topib olishini istab qolardim. Gap buyuk yarim himoyachi haqida ketmoqda. Ajoyib formaga kirganida Barselona sovrinlarni qo'lga kiritadi, deydi Samuel Eto.
Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.